Sevgi va vafo kuychisi Zulfiya Isroilova 1915 yil 1 martda Toshkentda hunarmand Digris oilasida tug'ilgan. Bahor keldi seni so'roqlab, salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yellarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding, bag'rim, bahorni, o'rik gullarining eding maftuni. Har uyg'ongan kurtak hayot bergani kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Mana, qimmatligim, yana bahor kelib seni izlab yurdi, kezdi sarsari, qishning yoqasidan tutib so'radi seni, u ham yosh to'kdiyu chekildi nari. Seni izlar ekan bo'lib shabboda, sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi, yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini, yashil qirg'oqlarni qidirib chiqdi. Topmay sabri tugab bo'ron bo'ldiyu jarliklarga olib ketdi boshini, Farhod tog'laridan daraging izlab soylarga qulatdi tog'ning toshini. Qirlarga ilk chiqqan qo'ychivonlardan qayda shoir deya ayladi so'roq, barida sukunat, ma'yuslik ko'rib horib charchab keldi, toqatlari toq.